Money Productions. X Fact aylanadi g'ildir ela tinmasdan ko'chada. San sevgan qiz kimga barini ochadi endi, kim bilan osmonlarda uchadi? Soqqani ko'rsatsan uchi yana yechadi. Ketma gap harakatda ushaladi bari, bo'l sof niyatda. Ja unchalik emas, sho'xlik ham qilish kerak, siqilib bo'lib ketishdan na foyda? Muomala bo'lmasa, naf yo'q chiroydan. Har bitta gapim miyang uchun qoida. Telefonim только rejim полёт da, nomerimni hamma biladi yoddan. Maqsading yo'lida sira to'xtama, o'zing zo'ri bo'l, birovlarni maqtama. Bir kuni darddayu bir kuni baxtdaman, o'sha gap, брат, давай to'xtama. O'zing bilasanmi nima deyotganingni? Ketsam, bilasan kimni yo'qotganingni. Сучка, bilaman kim bilan yotganingni, maqtanma nomusingni sotganingni. Bo'lmagan narsani menga maqtaydi. San xohlagan bitch manikini xohlaydi. Man xor qilgan qizlar sanga orzu, san orzu qilgan life man uchun fast food. Sevgi dema, buziladi hafsala, yoqmaydi, заебал bunaqa narsalar. Kecholmaysan xarakterim gravitatsiya, heyterlarim uchun hayotim motivatsiya. E'tibor qilma chetdagi gaplarga, ishonma qaltiragan lablarga. Проблема дохуя, sabr deya aytamiz, брат, bu ko'chalarga hali qaytamiz. Kimligimni unutganim yo'q hali. Do'stim dema, ko'rdim sallani, mendan ketib berishganing qani? A, mayli, yopamiz bu temani. Kimligimni unutganim yo'q hali. Do'stim dema, ko'rdim sallani, mendan ketib berishganing qani? A, mayli, yopamiz bu temani. Aylanadi g'ildir ela tinmasdan ko'chada. San sevgan qiz kimga barini ochadi endi, kim bilan osmonlarda uchadi? Soqqani ko'rsatsan uchun yana yechadi. Qiy-chuv bugun hammani og'zidaman, bu tinch ko'chalarni yana to'zitaman. Qo'limdagi marixuanaga beshga taman, heyterlarni og'zigaman.